Assalomu alaykum do'stlar. Yana suhbatimiz davom etamiz. Demak, biz to'xtagan edik do'st, o'z, do'st degan so'z. Chunki bevosita men chiqishlarim mazmuni mantiqan davom etishi kerak, aks holda tushunarsiz bo'lib qoladi. Shunda davom etib ketaveramiz. Demak, u pastga bo'ladigan bo'lsa, dedim, ilondan olingan S har bir uni har bir orqasiga qo'ysangiz, u dan degan tushunchani, chunki ilon ketadi. Undan keyin shuning uchun orqasiga S qo'ysangiz, xuddi ilon ketgandek uni izi qolgandek dan degan ma'no kelib chiqadi. Demak, i is istak, a as to'xtash, astanovka, boshqa misollar keltirdim. Astanovka astasi. E bo'lsa tashlash, uzoqlashtirish. Es bo'lsa demak o'zingizda olib qolish, ya'ni esingdami deydi. Demak, ketish, uzoqlashish, masalan, uzoqlashadi, bo'ladi. Agar qaytsa V bo'ladi, qaytsa dedim, bo'ladi. Masalan, Evrikani misol keltirdim, miyaga qaytishi demak, Evrika yo'q, odam qaytishi, uyga qaytadi. Ket uzoqlashadi, demak, uyga nisbatan olinganda bu narsa. Masalan, ingliz tilida ham I go home deydi, I go to home demaydi, chunki uydan bu boshlang'ich nuqta yozilayotgan o'sha narsa, gapirilayotgan o'sha narsani formirovatsiya qilinayotgan точка, исходный точка o'sha uy bo'lganligi uchun uydan uzoqlashadida, bitta o'zgarmas narsa bo'lish kerakda doim. O'zgarmasga nisbatan qolgan narsalarni o'zgartiradi. Demak, yoki bo'lsa to deganingizda t bironta manzil, u masofa o'zgarmaydi. Yozganingizda o bo'ladi, uzoq bo'ladi o. Siz uni o'qiganingizgacha yozilgan narsani u bo'ladi. Vaqt o'tadi-ku, vaqt o'tishi bilan siz как бы yaqinlashyapsiz. Tushunarli. T o yozilar, t u. Boshqa hamma so'zlar ham, ko'pincha fransuz tilida ham, ingliz tilida ham, barcha Yevropa tillarida yozilishi bilan o'qilishini farq qilishining sababi bu eng yangi reforma bo'lgan tillar, ya'ni o'zgartirilgan. O'zgartirilganda albatta u mukammallashtirishga harakat qiladi, ya'ni ma'nosini kengaytirishga, tushunarlimi? Demak, ma'nosini ko'paytirish, kengaytirish, chuqurlashtirish va aniqlashtirish uchun har xil metodlar qo'llaniladi deb aytdim-ku. Masalan, o'sha ma so'zidan xitoyliklar 5ta ton o'zgartirish orqali 5ta ma'no chiqargan bo'lsa, inglizlarda yozishda bitta forma, u o'qilishi boshqacha o'qiladi. Ikkalasini ham alohida ma'noga ega. Men hozir grafika, ya'ni yozuvni ma'nolari haqida, masalan, I dedim, I G H deb yozmayapman. Juda ham tushunarli bu narsa men uchun. Faqat men ham yozuvni ham tovushni birdaniga aniqlab ketmoqchi bo'lsam, sizlardan ishlashda unda sizlarda muammo hosil bo'ladi, chunki xuddi matematikada bir noma'lumni tenglamani endi o'rganayotgan odamga bir noma'lumni topishni birinchi o'rgatasiz, keyin ikki noma'lumni. Agar men birdaniga ham yozuv shaklini describe qilsam, ham tovushni describe qilsam, unda sizlar uchun ikkita noma'lumni bo'ladi, murakkablashib ketadi va o'zini qiziqayotgan odamlarda ham qandaydir bir zo'riqqiz, charchash bo'ladi va bu narsa keyin yaxshi nimaga olib kelmaydi. O'shaning uchun men oldin faqat tovush formasida, ya'niki aytilish formasida tushuntirib ketyapman. Keyin ma'lum sizlarda konsepsiya hosil bo'lgandan keyin, tushuncha hosil bo'lgandan keyin men uni albatta yozuvlari. Men ko'p narsalar aytib ketaman. Masalan, la ay dedim, ya'ni yorug'likda joylar, L joylashib bo'ladigan bo'lsa aytish mumkin bo'lgan joy, yoki bo'lmasa bright yorug' bilan birlashish, yorug'roq joyga borib turib gapirasiz qo'lingizni ko'rish uchun hamma, yoki bo'lmasa N ayt, aytish kerak emas, o'sha qorong'i. Men ba'zi narsalar hamma narsani aytaman. Masalan, payt degan narsa bor, ki bu daraxtni faraz qiling, daraxt qobig'i P degan tovush chiqaradi. Endi daraxt ikkiga bo'lsangiz bir qismi-ku, o'rtasidan simmetrik bo'lsangiz P bo'ladi. Demak, daraxtni pi ni qayerda ishlatiladi? Pi ishlatiladigan bo'lsa, uni qismi bo'ladi.
qarama qarşı qismi. Məsələn, payt aytilmaydigan narsani aytiladigan qismi. Qanaqadir bir payt har doim ham bu imkoniyatiga emas. Aytish mumkin bo'lgan holat. Tushunarlimi? Qism. Part, p part, hatto hibudan parsha deydi. O'zbekchada parcha deydi. Voqiga. Demak, p bu qism ekan. U albatta ba'zi bir narsani xuddi V-ga o'xshaganiga yaqin ma'no beradi. Masalan, V-gan daraxt ikkita holati bor-ku, qarama-qarshi holatni berib beradi. P-ga shunaqa bo'lsa, o'l past bo'ladigan bo'lsa, pol pastdan sal balandroq degani. Tushunarlimi? Va hokazo. Demak, P haqida ham ozgina tushuncha berdim. Yana hali suhbat davomida yana ko'p uchraymiz P-ga. Bu narsa albatta sizlar mukammallashib boraveradi. Endi ba'zilar aytishi mumkin, nimaga siz kategoriyalashtirmayapsiz? Masalan, ranglarni gapirdingiz, qizilni gapirdingiz, oqni gapirdingiz, qorani gapirdingiz. Nimaga faqat ranglarni gapirib, keyin sonlar? Yo'q, unaqa bo'lmaydi, chunki xuddi bu uyni qurishga o'xshagan. Tilni hosil bo'lish uyni qurish. Masalan, faqat bitta burchagini bitirib, keyin boshqa burchagini bitiraman demaysiz, chunki u bir-biriga bog'lanib ketgan. Biri ikkinchisini mustahkamlaydi. Xuddi g'ish birinchisini ikkinchisi. Hozirgi lingvistika bilan men taklif qilayotgan nazariyani farqi nima deymi? Hozirgi lingvistikani fundamenti yo'q, havoda osilib turgan. Ya'ni tilni kelib chiqishi noma'lum va o'sha narsaga asoslangan. Masalan, bitta teoriyani aytay, nazariyani. Semiotikis degan so'z bor. Bu nazariya nima bor? Konsepsiya bor. Bu belgi haqida, sign haqida, ya'ni sign degani belgi degani, ingliz tilida sign degan. Demak, bu belgini birinchi marta semiotikasda ishlatgan odam bu Jon Lok, lekin u ko'p narsa gapirmagan. Keyin undan keyin to'liqroq bu konsepsiya haqida nima qilgan, aytgan, o'zini ko'rsatgan bu Ferdinand de Saussure, bu shvetsariyalik tilshunos. Uni Konspektlar 1908-1909-yilda yozgan Konspektlar asosida, u o'lgandan keyin menimcha 13-yilmi o'lgan 1916-yilda uni hamkasblari birga institutda ishlagan, universitetda ishlagan hamkasblari o'sha ulning studentlarga yozdirgan Konspektlar asosida umumiy lingvistika kursi degan kitob chop etishgan. Bu hozirgacha juda ham muhim, uni lingvistikani otasi deb atashadi ko'pchilik. Ikkinchi qismdan hozir Noam Chomsky, u hozir Harvard universitetida ikkalasi ham strukturalizm asoschilari hisoblanadi. Qisqasi nimadan iborat? Ha, undan keyin keyinroq bu semiotikis bo'yicha umuman belgi haqidagi nimani Ogden degan olim 1923-yilda Meaning of Meaning degan asarida yozgan, ya'ni ma'noning ma'nosi. Bu uchalasini ham konsepsiyasi bitta. U nimadan iborat? Biz biror narsani aytganimizda, masalan, it dedim men. Sizga it desam, siz hali itni ko'rmasdan turib, sizda boshingizda mental image, ya'ni hayoliy taassurot hosil bo'ladi it haqida. Tushunarmi? Yoki dog deyish mumkin. Qaysi kim qaysi tilda gapirishdan qat'iy nazar. Demak, sign, ya'ni belgi degani uni orqasida nimadir bor degani. Endi belgi har xil bo'lishi mumkin. Masalan, men itni yozishim mumkin it deb, I T deb. Tushunarlimi lotinchada? Yoki kirilchada. Yoki dog deb yozing. Bu simvol bo'ladi. Simvol. Hiç itga o'xshamaydi, itni ovozini chiqarmaydi, yo itni shaklini ham ko'rsatmaydi, lekin shu baribir biz shu narsani nima tushunamiz, it deb o'qiymiz va bu it so'zi bizning miyamizda dunyodagi biz bilgan itni ko'rishdan oldin o'sha miyamizda shakllantiradi. Ya'ni bu ma'noni konsepsiya o'sha miyamizda bor. Endi men itni rasmni ham ko'rsatishim mumkin. Bu icon bo'ladi.
icon yani ikon. Yani bu itga o'xshaydi. Bu itrasmi fotografiyasi yoki chizilgan it. Buni ko'rsam miyangizda bunda ham itni ko'rsatadi, lekin bu undan boshqa, u simvolidir, bu icon. Yoki bo'lmasam indeks degan narsa bor. Bu yerda biron joyda tutun chiqayotgan bo'lsa, o'rmonda, o'sha tutunni ko'rib turib, demak, o'rmonda fajar bo'lyapti deysiz. Demak, bu demak oqibat. Nimaning oqibatida nima bo'lishini siz bilganligingiz uchun sizga shunaqa belgi beradi. Demak, biz belgini ajratishimiz mumkin. Simvol, icon, simvol, icon va indeksga. Men hozir bitta misol keltiraman. Masalan, yashil, yashil pastida ustida oq, tepasida havorang chizsam, ko'rsatsam, bu O'zbekistonning bayrog'i deyishadi. To'g'ri. O'zbekiston bayrog'i sizning miyangizda shakllanadi yoki boshqa odamning miyasida shakllanadi. Bu konsepsiya xayolingiz O'zbekistonning bayrog'iga o'xshaydi, chunki lekin bayroq emas, bayroqni olib kelib men ko'tarib ko'rsatganim yo'q. Shani chizdim. Lekin bu O'zbekistonning bayrog'i to'g'ridan-to'g'ri o'xshaganligi uchun va o'shani ko'rsatganligi uchun bu odamlarning miyasida hosil bo'lgan birinchi narsa bu O'zbekiston bayrog'i deb aytishadi. Deb fikrlaydi. O'zbekistonning bayrog'i degan konsepsiya bu denotation deydi. Denotation. Agar bu denotation hamma uchun, demak, bilganlar uchun O'zbekistonning bayrog'i ekanligini bilganlar uchun hammasi bir xil denotation. Ha, bu O'zbekistonning bayrog'i deydi. Lekin yana connotation degan narsa var. Ya'ni buni orqasida yana ma'no bor. Masalan, O'zbekistondan kelganlar uchun ona yurtim o'ta bir iliq bir nimalar taassurot hosil qildiradi. Joylari, hamma joyni bilasiz, tasavvuringiz ham boshqa. O'zbekistonga bormaganlar uchun O'zbekiston bayrog'i undan keyin konnotatsiyaga kelganda bitta bir chetdagi bitta uncha odamlarga tanish bo'lmagan bitta davlat deydi. Kichkinaroq O'rta Osiyodagi bitta davlat deydi. Demak, konnotatsiya O'zbekistonni bilganlar uchun boshqacha, O'zbekistondan kelganlar uchun boshqacha. O'zbekistonlarda dahal bo'lmagan yoki bu haqida tasavvurga ega bo'lmagan uchun connotation butunlay boshqa. Demak, u madaniyatdan bog'liq, uni aloqasi, relationshipdan bog'liq, qanaqa u bilan munosabatlardan bog'liq, uni experience, ya'ni tajribasidan bog'liq. Demak, donotation, connotation ham tushunarli. Men hozir simbol haqida gapirmayman. Men hozir gapirmayman. Yo'q, men hozir gapirmayman icon haqida, men gapirmayman indeks haqida. Men faqat hozir gapirmoqchiman simvol haqida. Chunki simvol bu aynan til. Masalan, alfabet, latin alfabeti, arab alfabeti, rus, kirillitsa alfabeti, grek alfabeti, bular hammasi simvollar, tushunarlimi? Demak, simvol bu til. Biz hozirgi zamondagi til. Demak, bu tilni haqida. Demak, o'sha yana qaytib kelaylik, it deydigan bo'lsak, it deganda yoki yozganda o'zbekchadagi so'z o'zbekchani bilgan odamda demak, miyasida nima hosil bo'ladi? Hayvon, uy hayvoni it hosil bo'ladi. U o'sha narsani hali siz real dunyodagi itni ko'rmasdan turib, siz o'sha narsani tasavvur qilasiz. Endi gap qayerda? Bu hamma avtorlar, men sizlarga aytgan Jon Lok ham, Ferdinand de Saussure ham, yoki bo'lmasam o'sha Ogden ham, bular bitta fikrda turishgan. Ya'ni bu konsepsiya bilan it deb it bizning miyamizda hosil bo'lgan it va yozilgan it bilan dunyodagi real itni orasida hech qanaqa tabiiy bog'liqlik yo'q. Ya'ni uni asosi yo'q. It deb atalishini umuman sababi yo'q. Tushunarlimi? Bundan kelib chiqayotgan chiqib aytiladiki, dunyoda nima, hamma narsalarni nima deb atasak, ular hammasi taxminiy. Ya'ni til umuman taxminga asoslangan va uni tabiiy asosi yo'q. O'sha narsani, o'sha so'z bilan atashimizga asos yo'q deydi. Ya'ni bu havoda uchib turgan nimaga o'xshaydi? Uyni
muallaq turgan fundamentsiz yerdan ko'tarilgan yoki osmonda turgan uy tasavvur qilib shunaqa bo'ladi-da. Mening tasavvurimda shunaqa. Chunki tabiat o'zini logikasiga ega. Biz biror narsani eslab qolish uchun biz men doim aytaman, mana men aytdim, biz olayotgan informatsiyani, ya'ni interaktiv bo'lmagan informatsiyani asosan ko'zimiz orqali olganligimiz uchun, ya'ni optik kanal orqali olganligimiz uchun bizda o'sha tasavvurlar orqali o'ylash bor-da. Demak, biror narsani atamoqchi bo'lsak ham, biz bir odamga laqab qo'yadigan bo'lsak ham, uni bironta bir xususiyatdan kelib chiqamiz. Tushunarlimi? Qanaqadir bir o'zini xatosidan yoki bo'lmasam iminni o'sha odamga xos bo'lgan bir qanaqa xususiyatdan kelib chiqamiz. Taxmin ham qo'ymaymiz, hatto laqab ham. Tushunarlimi? Demoqchimanki, hamma tildagi narsalar ma'lum bir meni taklif qilayotgan nazariyamda tabiiy asosi bor. Ya'ni i t deb yozilishining sababi yoki aytilishining sababi men oldingi nimamda chiqishimda aytdim, ya'ni ichkarida i ichkarida i qayerdan kelib chiqqan oldin ikki harf tutasiz-ku, ingliz tilida ham o'zbek tilida ham ikki harf tutasiz. O'sha i degan tovush qachon chiqadi? Ichkaridan chiqadi, shuning i. Demak, odam i shaklida bo'ladi, uzun bo'lganligi uchun ham ay deb o'qisak, ingliz tilida bitta chiziq bo'ladi. Hayvonlarda emas, faqat odamlarda bo'ladi. Endi nima uchun ay deganligini ham men tushuntirdim. Demak, i ichkarida t daraxt joydan qo'zg'almaydigan xususiyatlardan ko'p nimalar chiqqan. Aytdimki, hammasi nimaga kelib chiqdi? Oxiri taqaladi, tilni boshlanishi. O'sha Adam, Yeva, daraxt, ilon. I suv ham bor. Shunda hamma narsa tarqalgan. Tushunarlimi? Shuning uchun ham men yangi fan predlagat qildim, uni nomini teolingvistika, ya'ni teologiya bu dinni o'rganadi, lingvistika bu tilni ilmiy o'rganuvchi fan, ikkita fanni, chunki bir-biriga juda ham bog'liq deb aytdim. Va bu fanni men umid qilaman, albatta bu fan sifatida kelajakda qo'llanadi, hatto lingvistlar uchun. Endi men nima demoqchiman? Demak, o'z. Demak, s orqasiga qo'yiladigan hamma narsani teskarisi ma'nosi bor. U bo'lsa, u pas, u pas ketadi-ku. Men aytdim-ku, u pasaliga t o da ham tu yaqinlashadi dedim-ku, u yaqinlashadi. S orqasiga so'z us bo'ladi. O baland. Orqasiga S qo'ysangiz, os bo'ladi, osiladi, pasayadi-da, tushunarlimi? U pas. Us bo'lsa, o'sadi. O'shaning uchun D tana bo'ladigan bo'lsa, dos, tana o'sgan yerdan. Tana yerdan o'sgan ikkita oyoqda-da. Demak, ikki degani dedim. A do'st t bo'lsa, yerdan o'sha o'stiradi-da, t daraxtni tikka qilib qo'yadi. Ya'ni demak, yiqilgan odamni turg'izib qo'yish bu do'st ekan dedim. Unda dva nima dedim. Do'st ikki ispan tilida tushunarli, ikkita oyoqda o'sganligi uchun. A dva dedim, tushuntirdim. Va, jo, ve, tu, ve, el, ve, il, ve. Nima uchun unaqa? Yozilishi boshqacha lekin. Jo va V, A, I, S bilan yoziladi. Is o'zidan-da. Yoki bo'lmasam tu va V, A, S bilan yoziladi. Ya'ni talaffuzi bir xil bo'lmasin. Tu va el va il va bo'lgan il va el va V bilan yoziladi. V, E. Tu va V, A, S yoziladi. Chunki ikkinchi shaxsga S qo'yishining sababi izdosh degani. Ilon ketsa ilonni iz bo'ladi-ku. Ha, ilonni iz bo'ladi. Demak, masalan men sizga sen desam, s izimda, izimda, men o'sha ketayotgan yo'nalishimda, yo'limda deganda ilonni izi-ku. Yo'limda e ketish, chiqib ketish, n yo'limda turgan odam, ya'ni ro'paramda degani. Tamom masalan, unda siz degani nima degani? Siz degani ya'ni izni unga beryapsiz. Chunki tajribasi ko'p, yoshi katta odamda orqasidan yosh odam yuradi. O'shuning uchun s is is iz degan so'z demak, u ketgan degani, o'tgan zamon degani. Endi hayvon ketdi, izi qoldi. Agar siz deydigan bo'lsam, siz iz bosuvchi, men orqada yuruvchi degani. Tushunarlimi? Bu hurmat ma'nosida. Yana nima? Bu si qo'shilishi o'z-o'zidan aniq. Tushunarlimi?
Lekin o'qilishi bilan o'sha va va va. Anda va yurish bo'lsa, ha, va nima uchun va yurish? Chunki daraxt ikki tomoni bo'lgan suv, odamda ham ikkita oyog'i bor, ikkita oyog'ida yurganligi uchun jo va. Tushunarli-a? A rus tilida d tana bo'ladigan bo'lsa, va yurish. Va ikkita oyog'ida yurar-ku. Va hokazo. Demak, o'z tushunarli, do'st tushunarli, do'st tushunarli unda ost degan so'z bor, osta degan so'z bor, suyak degan so'z bor. U nima degani? Ha, agar odamda suyagi bo'lmasa, odam yerga yopishib qoladi, tura olmaydi. Tushunarlimi? Masalan, o'sha do'st ko'tarib tikka qilib qo'yadi, tiga o'xshatib, ya'ni tol deb qo'yadi-ku, tol o'sha bo'yi dedim-ku, bo'yiga qilib qo'yadi, do'st. Do'stingizga qilib qo'yadi. Agar sizda suyak bo'lmasa, yana pip etib tushib ketaveradi. Ya'ni o's degani o'sgan holatda t turishi davom etadi. A o'sta. O'sta manus, o'sta pedus, humerus, inga, radius, o'sta frontal. Medisina terminologiyasini bilganlar, medisina o'qiganlar biladi. 206 ta suyak tanasi yodlashgan va 639 ta muskullar nomini. Eng qiyin fars bo'lsa kerak bo'lsa. Men hozir hammasini describe qilishim shart emas, chunki men hozir til haqida gapiryapman. Tushunarlimi? Agar kimda kim savol bo'lsa, marhamat yozsa men javob beraman. Demak, o'z ta degani o'stirib turib, t holatiga keltirib turib, o'shani davomiyligini saqlanadi. Xo'p, usta tushunarli. Adashmasam lotin yoki grekka bergan, u menga farqi yo'q, chunki u asli hammasi lotin. A unda kost nima ruschasida? Kost degani k inkor qiluvchi. Boltani daraxt qotganingizda k deb sanchiladi va uni sopi va sanchilmay qolgan tomoni k hosil bo'ladi dedim-ku. Demak, inkor qiluvchi bo'ladigan bo'lsa, demak, daraxt egilmaydi, o'tirmaydi, tikka qo'ysangiz, ketmon sopi pasaymaydi-ku. Odam o'tirishi mumkin, egilishi mumkin. Demak, o'sha t bo'lish holatini inkor etar ekanda, tushunarlimi? Egilishi ham mumkin, ko'rdingizmi? Rus tilidagi ko'z, demak, faqat tikka turmaydi, demak, u pasayishi ham mumkin. Elastik, bug'umlari bor. Bug'ulish. Bu juda ham odam anatomiyasini agar qo'llaydigan bo'lsangiz, juda ham kuchli narsa bu. Muskullar doim harakatga asoslanadi, harakatlilik suyakni inkor etmoqchi bo'ladi. Nimaga suyak meni to'xtatyapti? Men harakatlanishim kerak, har qanaqa elastik bo'lishim kerak, gimnastikachilar ko'rganmiz. A suyak yo'q deydi. Qadar. Ikkalasini ham o'zgini nimasi bor, munosabati bor va uni chegarasi bor. Agar muskulni faqat muskul foydali deb turib, suyak bo'lmasa odam o'zidan mashaqqa tura olmaydi. Yerga yopishib, sudralib yurish kerak bo'ladi. Yoki mesela faqat suyak, hamma suyak baqot bo'lsa, bug'umlari ham bo'lmasa, unda yura olmaydi unda. Chunki u elastiklikni butunlay yo'qotadi, muskullarning ishini to'xtatib qo'yadi. Davlat mexanizmi ham shunaqa bo'lishi kerak. Qonunlar, konstitutsiya bu uni suyagi. Hamma bo'ysunish kerak bo'lgan ma'lum territoriyada bukiladi, ma'lum joyda bukilmaydi. Muskul bu demokratiya. Muskulsiz ham harakat qilmaydi. Tushundingizmi? Ikkalasi ham bo'lishi kerak. Ya'ni qanaqadir bir rol, regulation, ya'ni konstitutsiya, odamlar amal qiladigan qanaqadir bir umumiy qolip ham bo'lishi kerak, xuddi suyak odamda bo'lgandek. Ularni harakatini, erkinligini, biznesini va hokazoni ta'minlash asoslangan xuddi muskulni harakatini ta'minlash asosida flexible shunaqa narsa ham bo'lishi kerak. Buni ikkalasi mana tabiatdan olishimiz kerakda, hamma narsani tabiat o'ta mukammal va o'ta kompleks. Biz bitta hujayrani hali shuncha dunyo mediklari, olimlari, biologlari bitta oqsilni sintezini qilisha olmaydi. Shu darajada rivojlangan, chunki tabiatni nimasi o'ta pragmatik va o'ta logik va o'ta matematik. Yaratgan o'ta kuchli matematik. Men albatta tilchilar menga hozir hujum qilisha olmaydi, men bilan bahs ham qila olmaydi, buni sababini ham aytganman nima uchun? Chunki ularda matematika, logika, fizika va hokazo filosofiya bu narsalar qurol yo'q. Xuddi agar men bilan hozir tortishadigan bo'lsa, xuddi
qurollangan ritser bilan yonamoch odam kurashga chiqadi. Daji men uchun etik nuqtai nazardan to'g'ri emas, chunki men ularni sportlash tushunadimi? Lekin savol bersa javob bera olaman. U bitta narsa. Lekin mening ikkinchi tomondan dini dunyo qarashligi. Demak, men hozir bu sizlarga gapirganim bu ilmiy materialistik konsepsiya. Lekin bular hech qachon divin teoriyani, divine teoriya, bu divine teoriya bu dinga asoslangan nazar, ya'ni xudo yaratgan tilni ham va xudo odam atoga o'rgatgan va shu bo'yicha ketyapti degan teoriya hech qachon tan olmaydi bular. Dunyoning ko'p qismi ilmiy materialistik qismiga va kelisha olmaydi. Dini konsepsiyaga ega bo'lgan odamlar bu narsani tan olmaydi. Men o'rtada turgan odam, qarab bu men aksincha aytayapman. Hamma tillar ibn odam ato nimasi nuqtasidan boshlangan. Va u hamma tillarni bilgan. Va bu hamma tillar bu odam tili. Va u kim bo'lingan? Va uni negizi hali ham bor, tomiri bitta. Tarqalishi har xil. Faraz qiling, siz har yili yangi so'zlar paydo bo'ladi. Masalan, Telegram degan so'zni ishlatasiz. Icon degan so'zni ishlatasiz yoki bo'lmasa kompyuter degan so'zni ishlatasiz, smartfon, bular hammasi yangi terminlar va hokazo, tushunarlimi? Vaholanki faqat ingliz tilini o'zida milliondan ortiq so'z bor. Milliondan ortiq so'z bor, chunki ular o'zi tushunmagan yoki describe qilish yoki o'zidagi til bilan tarjima qilish mumkin bo'lmagan so'zlar shart absorpsiya qilib o'ziniki qilib olavergan, qo'shib olavergan. Shuning uchun nimalar ko'payib ketgan. Slavarni ba'zi juda ham ko'p ingliz tilida. Bu narsa ilgari ham bo'lgan, bu faqat grek tilidagi nimalar, grek tili yoki bizda yunon degani bu birlashgan degani, yuni degani men undi misol keltirdim-ku, yoki uno dos deganda un bir dedim-ku, un nima uchun birligini ham tushuntirdim. U sub level 0, hech narsa yo'q. Birinchi chiqib ko'tarilgan narsa bu un. Ya'ni yo'q emas, shtoto bor, nimadir bor deymiz un. Demak, birlashma degani union degan so'z bor ingliz tilida, birlashma, Soviet Union deydi, respublika bitta bo'lgan, yoki United States shtatlar bitta bo'lgan. United Nation bor, birlashgan ittifoq bular. Demak, bu birlashish. Union degani ham on proposition, birlashgan. Hamma nima bibliotekalar, hamma ilmiy nimalar o'sha yer bo'li safe place bo'lganligi uchun orolchalar nimalar bilan urushlarda yonib ketgan, tushunarlimi? Hech kim xohlamagan nimalar o'sha yerda saqlangan va u til o'zini spetsifik tili bo'lgan. O'shaning uchun bu narsani yunon, o'zlarini yunon deb atamaydi, grek deb ham atamaydi. Demak, buni yaxshilab o'ylab ko'rishga qayrin keyin. Demak, bu hozir inglizlar ingliz tilini davom ettiryapti. Umuman g'arb absorpsiya qiladi. Men buni bir chiroyli o'xshatishim bor. Bolta sho'rva degan. Ya'ni haligi multfilm bor, bolta suvga solinadi-da, u juda ham xarizmatik, atir juda ham manipulyatsiya qilishga usta bo'lgan odam aytadi. "O, men boltadan juda mazali sho'rva qilyapman. Kim qo'shiladi?" Hammani og'zidan so'ylagan ovqatdan qanaqa ekan yangini bolta sho'rva eshitmaganmiz. Shu ichsak bo'ladi. "Mayli, kelinglar, hozir tayyor bo'ladi. Ozgina tuz bormi?" deydi. "Ha, bor. Ozgina bunaqa bormi? Ozgina piyoz, ozgina" hammasi olib pishirgandan keyin hammasiga tarqatadi, o'zi egasi bo'ladi. Keyin oxirida qachon boltani yeymiz desa, yo'q, boltani keyingi safar yana pishirish kerak buni. Xuddi o'shanga o'xshagan. G'arb dunyodan yig'ib olib o'zlariga beradi. Tushunarlimi? Nimasi yo'q. Faqat o'zining nomlari Newton, yangi ton deganim. Newton haqida gapirdim. U masalan mexanikasi yangi lotinda yozilgan. Optika qismi ingliz tilida. Eng muhimi pochirka ham o'xshamaydi, stili ham o'xshamaydi. Formulalar bilan keltirmagan. Tushunarlimi? U ham izvut bo'lgan. Men hattoki boshqa narsalarni gapiraman sizlarga. Masalan, Kepler, Kopernik, Galilei bular hammasi o'zimizni Xorazmiy, Beruniy, Ulug'bek obrazlari shundaycha ko'chirilgan. Daji Ulug'bekning o'limini nimaga Giordano Bruno'ga qo'llashgan. Giordano Bruno как будто geliocentrik ekanligini u aytadi. Ya'ni quyosh sent markazda
planetar markazda atrofda yer aylanadi degan so'zni u katoliklar kitobida unaqa yozilmaganligi uchun uni sud qilishadi va yoqishni oldini aytadi. Fikringdan qayt. Ham qarab turdi. Uni do'stlari ham bor, dushmanlari ham bor. Rahmi kelyapti odamlar. Qayt haligi yoqadigan nima o'sha cherkovda kristallarda qayt. Biroqiz ayt. Yer markaz qolgan narsa yer atrofida aylanadi. Oxir aytadi, shunaqa katta pressure, katta bosim ostida. Xo'p, men aytaveraman. Mayli, men aytaman, lekin baribir yer aylanaveradi dedi, ko'rdingizmi? Chunki olimlar hech qachon kelisha olmaydi nohaqlik bilan. Bu to'g'ri, juda ham chiroyli afsona qilishgan, lekin bu u Jordana Bruni emas, Ulug'bek. Ulug'bekni qaysidir Abbasiyning nimasini o'ldirganligi uchun dindorlar fatva beradi. Qaysi hukmdorga dindorlar fatva beradi, kimdir qanaqadir sud hukmini tugalligi uchun. Kim bo'lsa Ulug'bek shaxsi ma'lum, siyosatdan ham ko'ra ko'proq ilmga qiziqqanlar. Hamma narsa yetarli bo'lgan. Hech qanday kamchilik bo'lmagan, lekin ilm orqasidan ketgan. Masalan, binokul degan so'z. Bin degan ko'rish, oqil, ko'z, okulis degan so'z oqil degandan so'z. K yo'q ularda, oqil deydi. Mana bu muskulda aytadi, musculus orbicularis oculis deydi. Oculis degan ko'z degan. Oqil so'zidan olingan q demak k ularda q paketini bilmaysiz oqil deydi. A oqil bizda ham ko'z degani nima degani? Chunki boshqalar ko'rmagan narsani ko'rish degani. Yoki musculus orbicularis oris deydi. Oris degani r yoki g aytilmasa, agar r g bo'lsa og'iz bo'ladi, tushunarlimi? Bu oddiy narsalar yoki skelet q aytib bermaganmiz biz. Aslida skelet etga siqilgan degani. A ko'z tushuntirdim. A ustiqon nima degani? Qon doim unda. Ya'ni qoplangan, qoplangan degani qor, qoplangan narsa. Yoki bo'lmasam qon o'zi doim degan ma'noni bildiradi. Ya'ni bir xil chiqib ham ketmaydi, ya'ni bir xil masalan 5 litr bo'lsa 5 litr ko'proq. O'shaning uchun balki masalan Homerus dedim-ku, mana shu Homerus hayvon Homerusni sof sifat ishlatish mumkin, yengil mustaqil material. Lekin unga qon tegib qolgan bo'ladi. Ustiqon o'shaning uchun ustiqon degan bo'lishi mumkin. Qisqasi hech qanaqa nimani tilni kelish kelib yoki bo'lmasa o'shani asoslanishi uni ma'lum bir tabiiy asosiga ega. Balkim o'sha men ya'ni diniy mavzudagilar dunyo qarashga qaytib kelaman. Agar odamlar esda qoladigan bo'lsa, demak odamlarda kodlagan qilishdagi q degan tovush demak q ga yopishgan. Yoki ich jahdagi i o'sha i ga yopishgan. U boshqa tovush chiqara olmaysiz. Demak buni kodlab qo'ygan bo'lishi mumkin. Tushunarlimi? Bu haqida men oxirgacha fikrim yo'q. Men yo'q, bu faqat odamlar shunaqa nima qilgan kodlangan bo'lishi mumkin. Ko'p narsalar kodlangan. Albatta til ham kodlangan. Bu safar tugatamiz, keyingi safar davom etamiz. Rahmat.